Telefonini berib tur. Bitta ko'rib chiqay kontaktlaringni. Men. Akobir aka kim? Akobir aka ingliz tili ustozim. Jahon aka kim? Qo'shnim katta o'g'li. Qo'shni? Yo'q, Nodirjumi, Mishtiprochum uylangan. Sanjar kim? Kursdoshim akasi. Akasi? Anaqa kursdoshim nomeri o'chib bo'lganda akasidan qilib topib olaman. Sarvar kim? Kursdoshim bo'lsa kerak. To'xtang. Siz nimaga o'zi meni tergayapsiz? Siz ham birinchi telefoningiz? Ha. Sardor. Mami Xurshid. Chilonzorda do'kon ishlaydigan bola. To'xta. Sen uni qayerdan tanisan?